assalomu alaykum hammaga retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan og'izda erib ketadigan bolaligimizni eslatadigan rakushka shirinligini ya'ni chig'anoq shirinligini ko'rsatib bermoqchiman bismillahi rohmanir rohiym deb ishimizni boshlaymiz uch dona o'rtacha kattalikdagi tuxumni oqidan sarig'ini ajratib olamiz tuxumni albatta har doim yuvib ishlatinglar tuxum oqini холодильникka ustini yopib qo'yib turamiz endi to'rt yuz sakson gramm unga bir choy qoshiq разрыхлитель solib yaxshilab aralashtirib xona halotada ozgina erigan ikki yuz gramm margarinni solib kroshka holatiga keltirib olamiz margarin juda judayam erib ketgan bo'lishi shart emas ozgina erigan bo'lsa yetadi man margarinni щедрый литda ishlataman endi tuxumni sarig'i 200 yuz qaymoq yoki smetanani solib qo'lga yopishmaydigan yumshoqqina xamir qorib olamiz uni kam bo'lsa ozgina qo'shishinglar ham mumkin bu universal xamir qizlar xohlagan boshqa shirinliklarni ham tayyorlasanglar bo'ladi Men yog'li smetana soldim xohlasanglar qaymoq solsanglar ham bo'ladi ozgina eskib qolgan bo'lsa ham bo'laveradi mana ko'rsataman, xamir shunaqa holatda bo'lishi kerak endi paketga solib 30 daqiqaga холadilnikka qo'yib qo'yamiz ozgina tinib olishi kerak 30 daqiqadan keyin tuxumni oqiga bir chimdim tuz solib mikserda oppoq penka bo'lguncha ko'pirtirib ozgina ozginadan 200 yuz gramm solib yana ko'pirtiramiz qattiq massa bo'lganidan keyin to'xtatamiz idishni teskari qilsanglar bez oqib ketmasa tayyor bo'ladi endi xamirni olib yong'oqdan ozgina kattaroq shaklda zuvalachalar yasab olamiz duxovkani 180 yuz sakson gradusga tepa pasi bilan qizdirib yoqib qo'yib xamirlarni dumaloq shaklda birin ketin yoyib videoda ko'rib turganingizdek, bezi ozgina yong'oq solib tugib olamiz faqat juda ham ko'p solbybormanglar bir choy qoshiq to'la solsanlar yetadi chetlarini qo'lingizda yaxshilab bosib yopib chiqsangiz, ochilib ketmaydi endi oldindan qizirilgan 180 gradusli duxovkaga qo'yib pishirib olamiz qizargunicha yigirma yigirma besh minutlarda qizarib chiqadi mana pishib chiqdi ko'ryapsizlar judayam chiroyli bo'lib pishdi endi buni o'zinglarni xohishinglarga qarab dekor qilishinglar mumkin man ozgina sgущеnka surib ustiga festashkani maydalangani va ozgina maydalangani va кокосовый стружкаda yasatib oldim bu o'zinglarni xohishinglarga bog'liq albatta juda judayam chiroyli ko'rinadi shu tariqa yasatsanglar ham mana bu фисташкаni judayam maydalangani pishirgan narsanglarni ustilarini chiroyli qilib dasturxonga tortsanglar yanayam ishtahali bo'lib ko'rinadi mana bu fиstasкani ozgina yirikroq maydalangani qolganiga issiqligida sahrning pudri ya'ni shakar kukuni sepib oldim u ham judayam chiroyli va ishtaha ochar bo'lib ko'rinadi mana rakushkalarimiz tayyor sizlarga ham tavsiya qilaman albatta tayyorlab ko'ringlar ishoninglar juda ham mazali bo'lib tayyor bo'ladi ayniqsa mehmon kutishga juda ham qulay tez aynib qolmaydi stolda bemalol turaveradi ichlarini ham ko'ryapsizlar bezaklari bilan chiroyli bo'lib pishgan video yoqqan bo'lsa layk like bosib kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar keyingi bundan ham ajoyib betakror retseptlarda ko'rishguncha xayr sog' omon bo'linglar